Bolalar bilan ko'chada o'tiribmiz. Jonim, sevaman deb ayting. Buni nima aytaman? Voy, jinnimisan, yonimda bolalar bor. Yo'q, ayting, sevaman deb ayting. Hozir. Maza qilaman. Sevaman. Eshitilmadi, boshqatdan ayting. Butun vujudim bilan sevaman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Biz Cho'qintoy TVdanmiz. Do'stlaringizni aytishi bo'yicha siz Cho'qintoy ekansiz. Bu qanchalik rost? Ha. Kamera. To'xta, to'xta. Ha? Sizlar meni cho'qintoy deyishding. Yo'q. Obro'yim qolmabdi. Hozir butun televideniyega chiqib ketish sharmanda bo'laman. Nima qilishganing bu? Sizlar uchun cho'qintoy bo'lib qoldim. Ha, men tizzaman-ku. Ya, Tizza bu. Tizza bu ismingizmi? Hay, yo'q. Shunaqa hali ostida ijod qilamiz.